Bitta ковш da ikkita Kamaz shunday to'ladi, akalar. Bitta og'irligi 40 tonna yukni bemalol olib berar ekan, akalar. 400 tonnalik Zumulon kompaniyasini ekskavatori. Hech qayerda hech qanaqa video, hech qanaqa ma'lumotlar yo'q. Birinchilardan bo'lib обзор qilamiz. Bu 200 tonnalik ekskavatorlarda gidromotor bitta bo'ladi. Bunda ikkita qo'yilgan. Buni aylantirish uchun alohida, akalar. Buni sizlarga dvigatellarni hammasini ko'rsatib beramiz. Hali mana chizib qo'yilgan bu маскировка, bu hali bu ko'rgazma. Eng qizig'i, hali shu yildan boshlab bu narsalar sotuvga chiqish boshlar ekan. Gap yo'q, lekin katta narsa, akalar. Bu yoqda motor ekan. Ha, американский Cummins turibdi ekan. Dvigatel quvvati почти 1,5 ming kilovat ekan. Bu bizada 2000 ta bo'lsa kerak. Bu nasoslarni ham ko'ramiz nari tarafga o'tib. Qanaqa nasoslar turibdi ekan, eng qizig'i, buni harakatga keltirish uchun 400 tonnani. Ух ты, akalar, buni qaranglar. Qaranglar, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta nasos почти ko'ryapman shu o'zidan. Gidravlik sistemani, mana распределитель lar bu yoqdan o'tyapti-da, bu yoqqa kelyapti распрытка dan. И bundan tarqalyapti hamma yoqqa. Стропа larga, ходовой larga, platformaga. Nari tarafini ham ko'ramiz sizlar bilan. Qoyil ekan. Man to'g'risi shokdaman. Bu manimcha электрический joyi xavfli, mumkin emas. Akalar, ma'lumotga qiziq bo'lgan bo'lsa, layk bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Zumilyon, gap yo'q lekin. Ha, bu охлаждение si ekan, akalar, radiatorlar bor ekan. Charchamanglar, hammaga omad.